Dam olishga harakat qilamiz. O'tgan video Boyvakam videosini olgan edik. Like va подписка bosganlar uchun rahmat. O'sha obunachida 5 ta obunachi va o'sha videomiz 803 marta odam ko'rgan ekan. Like va подписка laringizga xursandman. Shunaqa videolar chiqarib turishga harakat qilamiz. Do'stlar, ketdik. Do'stlar, lekin uzr so'rayman. Mana men o'tgan qismda ukam bilan Boyvakam bog'li videosini olgan edik. Ukam hozir oldimda yo'q. Oldimda bo'lsayam, lekin telefon yo'qda, ulab o'ynagan. Do'stlar, shuning uchun kechirim so'raymiz. Do'stlar, kechirim so'raymiz sizlardan. Uzr, do'stlar, uzr, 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 uzr. O'tgan qismda bo'lsanglar, o'tgan qismni videosini ko'rgan bo'lsanglar, ukam deyapti, ana TNT помощь. Помощь eslaringizda bo'lsa, qochib ketgandi. Ushlolmadim. O'sha eslaringizda bo'lsa, agar shovqin kelayotgan bo'lsa, uzr so'raymiz, do'stlar. Sizlarga shu havo issiq bo'layotibdi. Like va подписка. Do'stlar, o'tgan safar like qilib qo'ygansizlar, like'da zo'r banglatgansizlar. Like'ni ham zo'r qo'ygansizlar, lekin ko'p odam просмотр ko'p bo'lgandan keyin kam odam like bosmagansizlar. Obunachilar, sizlardan iltimos so'raymiz, like va подписка bosishni unutmanglar. Eslasanglar, bu ana бомж ni uyi, mani olmosimni o'g'irlab ketgan olmoslarimni manaqa eslaringizda bo'lsa, uzr, do'stlar. Hozir zaryadga olmayapti telefonim. Eslaringizda bo'lsa, do'stlar, mana bunaqa narsalarni o'g'irlab ketuvdi, ana бомж narsalarimni. Hozir, do'stlar, telefonimni zaryadga qo'yib olay va qo'yilgan bo'lsa ham neto harakat qilay. Do'stlar, telefonimni zaryadga qo'yib oldim, qo'yilgandi o'ziniki. Shu бомж eslaringizda bo'lsa, men uxlayotgan paytim kirib, manaqdan uyimni o'marib ketgandi, bir yarim narsalarimni. Keyin mana bunaqa gullarni sindirib ketgan, mana sindirib ketgan gullarni. Manada agar eslaringizda bo'lsa, gullarim zo'r turgandi. U TNT mana sandig'imni ochganni, narsalarimni olgan. U TNT borku, бомж. Lekin men bu uyga kirib ko'rmagan. Buni qaranglar, obunachilar, sizlar. Buni ko'ringlar, u TNT kirmagan bu yoqqa. Kirmaganni hech narsa qilmagan. Hozir qaytamiz, obunachilar. Obunachilar, ana shunday bo'lgan. Eslaringizda bo'lsa, o'tgan videoda. Do'stlar, sizlar bilan sizlar tanigan o'sha Kuka Minecraftlar yana bir marta so'rayman. Yuz va betlarimni yuvib olay, do'stlar. Agar shovqin chiqayotgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Oldimda ukam bor. O'sha hozir chaqirib kelaman. Let's go. Obunachilar, like va подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Obunachilar, mana sizlarga aytdim, ukamni olib keldim. Бомж rolini o'ynaganman. Ayla, ikkinchi qismini olaylikmi? Ha, olaylik. Obunachilar like va подписка bossin, a? Bossin. Tamom, ukam, yo'q bu, yo'qol. Aralashdim, do'stlar, turibdi ukam anada. Yo, uyini qaranglar-da, musorligini. Oya, eslarida bo'lsa, anchadan pul o'tiruvdim. Olaylikmi? Bu video aka uka Minecraftlar anchadan beri ochilgan. Bitta obunachimiz bor ekan. Tegmaylar deganman uyga. Ta. Kerak emasdi. Do'stlar, bugun qanaqa videoni olaylik? Bunker. Yangi video chiqadi bugun. Bugun chiqadi nasib bo'lsa. Bugunlar chiqadi. Bugun yo ertaga чётко video chiqarishga harakat qilamiz. U videoda kommentariyalar yozinglar, like va подписка bosinglar. Agar like va подписка bosinglar, do'stlar. Ana shu videoni olganmiz. Yana ikkinchi qismini olaylikmi? O'sha joydan olamiz. Do'stlar, sizlar bilgan, sizlar tanigan aka uka Minecraftlar, like va подписка bosishni unutmanglar, do'stlar. Like bosmagan ana shu qilich bilan qilichni подарка qilaman. Like bosganni qilichni подарка qilaman. Like bosmaganni yuziga, betiga o'rgimchak odam to'r otib ketsin. Olib to'r borku. Negerlar. Negerlar, like va подписка bosishni unutmanglar. Hazillashdim, do'stlar, sizlarni neger deganim yo'q. Oddiy kayfiyat uchun aytyapman. Like va подписка bosishni unutmanglar. Yo anavi qanaqadir labirintmi, yo qanaqadir video video olaylikmi, yo urushaylikmi ukam bilan? Menga shuni aytinglar. Do'stlar, bo'pti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilgan, sizlar tanigan aka uka Minecraftlar.